narxini bundan arzonini topolmaysiz. Sabab bu mahallada sotuvga 35 mingdan 40 minggacha bo'lgan joylardan sotuv narxiga 30 mingdan sotayotgan obyektimizga keldik. Bu obyektimizda plyuslarga keladigan bo'lsa, 2 qavat 14 ta xonasi ham bor. Manzil Yashnobod tumani, go'zal mahalla. Kelinglar, obzor bir chekkadan boshlaymiz. Mana ko'rishingiz mumkin, mahallani umumiy ko'rinishi. Mahallamiz to'liq asfalt va keyin faizli mahallalar. Bu yerda yonma-yon 2 ta uy sotilyapti. Lekin alohida-alohida sotasanglar bo'ladi, sabab kadastr alohida. Kelinglar, oldin katta uyimiz obzorini boshlaymiz. Bu uyimiz fasadiga keladigan bo'lsa 24 metr, ichkariga 30 metr. Umumiy maydoni 700 sotiq. Mana xuddi shunaqa pishgan qishdan qurilgan uyimiz. Keta ichkarini birgalikda qisqacha ko'rib o'tamiz. Kimga qiziqarli bo'lsa, bizning kanal nomidan chiqsanglar, yana ham o'tib berishni va'da qilishdi. Va kelib o'zing ko'zinglar bilan ko'rib baraka qilsanglar bo'ladi. Kirishimiz bilan mana navbat qismimiz. Bu yerda 4 ta xona, plus podvali ham yaxlit ekan. To'rida o'zining yashil maydoni. Bu yerda kommunikatsiyadan gaz suvi, kanalizatsiya hammasi bor, muammo yo'q. Bu tarafda esa 10 ta xona. Va qo'shimchasiga plus podvali ham bor. Bundan arzon topolmaysizlar. Urgib qolsanglar maslahat beramiz. Tegida egalar nomini qoldiramiz. Bemalol choy narxiga baraka qilsanglar mumkin.